Aka, assalomu alaykum. Shu parkentga ketayotgandim men, aka. Man hozir o'shanga manga yo'lni ko'rsatib yuborsangiz, zo'r bo'lardi, aka. Shu bir borib somsalar yeb kelmoqchi edim, aka, parkentdan. Assalomu alaykum, aka. Qarangda, man ham o'zi toshkentlikmanda. Borib o'zi mana to'g'ri yo'lga chiqasizda, aka, to'g'ri yo'lga chiqasizda, keyin to'g'ri yuraverasizda, qarang. Bo'ldi, ukam, o'zingni qiynama, o'zingni shevangni gapir, ukam. Aka, qarangda, to'g'risini aytsam, man ham parkentlikmanda o'zi. Shu to'g'riga chiqasiz, to'g'riga chiqasiz, parkentga ketaverasizda, Boyqozon bor, Boyqozondan shundoq burilasiz, oldida magazin bor, magazindan sal o'tsangiz, somsaxona bor. O'sha yerda somsaxonani hammasidan bor, aka, boraverasiz o'sha yerga. Parkat shevasini tushunmay, buni miyasini tomir tortishib qoldi yo. Alo, jinnixonami bu?